assalomu alaykum tabiat ne'mati kanaliga xush kelibsiz barchalaringizga sog'lik salomatlik tilagan holda bugungi mavzuyimizni boshlaymiz bugungi mavzuyimiz aloy haqida aloyning foydali xususiyatlari haqida xalq tabobatida aloy bargidan va uning shirasidan turli kasalliklarni oshqozon va 12 barmoq ichak yaralarini o'pka va boshqalarini davolashda foydalaniladi tarkibida bakteriyalarni ko'payishini oldini oluvchi modda bor shuning uchun ham uning bargidan ari chaqqanda terini pichoq yoki boshqa narsa bilan kesib olganda yiringlab ketmasligi uchun aloy bargini o'rtasidan uzunasiga yorib jarohatlangan joyga qo'yib bog'lanadi arini zahrini ham ketkazadi. tibbiyotda qo'llash uchun aloyni yangi yig'ilgan bargidan shira olinadi va spirt bilan konservalanadi shira bakterisit xususiyatiga ega bo'lib kuygan joylarni yuqumli va boshqa yaralarni hamda meda va ichak ba'zi kasalliklari kolit gastritni davolashda ishlatiladi aloyning suvli ekstrakti immunitetni ko'taruvchi xususiyatga ega bo'lib organizmni turli kasalliklardan himoya qiladi shuningdek biogen stimulyatorlarga boy aloy barglaridan kana kunjut yog'i hamda ekvalipid efir moyi qo'shib aloe emulsiyasi tayyorlanadi ushbu preparatlar organizmning kasalliklarga qarshi kurashish qobiliyatini oshiradi shuning uchun aloe bargidan tayyorlangan stimulyatorli suyuq ekstrakt ko'z kasalliklarini surunkali artrit oshqozon va o'n ikki barmoqli ichak yarasini davolashda keng qo'llaniladi aloe emulsiyasi teri kasalliklarni quruq va ho'l epidermit hamda nur bilan davolash natijasida ikkinchi uchinchi darajali kuygan joylarni tuzatishda ishlatiladi aloy sharbati ajinga qarshi buning uchun ikki uch dona aloy bargini olib uni bir litr qaynab sovutilgan suvga solasiz va besh daqiqa mobaynida qaynatasiz so'ngra uni dokadan o'tkazib sizdirib sovutasiz tayyor bo'lgan lasyonni muzlatgichda işte saqlab foydalanishingiz mumkin havo sovishi bilan ko'pgina xotin qizlarning lablari yoriladi bunda aloy sharbatini labingizga surtsangiz u tez fursatda avvalgidek muloyim va chiroyli ko'rinishga qaytadi e'tiborlaringiz uchun rahmat xayr salomat bo'linglar har qanday mahsulotni ishlatishdan avval shifokor maslahati bilan maslahatlashib ish ko'rgan maqsadga muvofiq doim sog' va salomat bo'linglar